أعد يا شبل الإيمان أعد واستقبل القرآن أعد يا شبل الإيمان أعد واستقبل القرآن فيه الحق وفيه النور فيه اللؤلؤ والمرجان فيه الحق وفيه النور فيه اللؤلؤ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، قال الله عز وجل في كتابه: قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد İza hasad. Falak suresinde Allah Teala aytadı ki: "Ayting, Falak Rabbisi bilen panah tileyman." Falak tong degani. Tong Rabbisi bilen panah tileyman. Min şerri ma halak, jamiki yaratgan narsalarining yomonligidan tongning Rabbisi bilen panah tileyman. Va min şerri gasiqin iza waqab. Gasiq tun degani. İza vaqab zulmati bilan kirib kelgan tunning yomonligidan panoh tilayman. Va min sharrin naffasati fil uqad. Tugunlarga dam uradigan sehrgarlarning ham yomonligidan panoh tilayman. Va min sharri hasidin iza hasad. Va hasadgo'y insonni hasad qilayotgandagi yomonligidan ham panoh tilayman deb ayting deydi. Suraning qisqacha lug'aviy ma'nolari shundan iborat. O'tgan darsda An-Nas surasini biz tafsirida bu suralar muavvizatayn deyilishligini aytdik. Ya'ni Allohdan panoh tilashni o'rgatadigan suralar. Bu suralarning fazilatlari haqida ham ba'zi hadislarga ishora qildik. Bu surani tafsirga kirishishdan oldin bir foydani zikr qilishimiz kerak. Imom Qurtubiy tafsirlarida keltirganlarki, mashhur sahobiy Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu an mana shu ikki surani o'zlarini Qur'oniga yozmagan. Abdulloh ibn Mas'ud mashhur sahobiy. Ana shu sahobiy Falaq surasi va Nas surasini o'zini Qur'onida yozmagan. Ya'ni bular Qur'ondan emas degan. Endi ba'zi ulamolar shunday buyuk sahobiy qanaqa qilib bu ikki surani Qur'ondan emas deydi deb Abdulloh Mas'udning gaplarini har xil tomonlarga yaxshi bir ma'nolarga olishga harakat qilishgan. Shu jumladan ba'zi ulamolar aytganki, Ibn Mas'ud bu ikki surani go'yoki duoda o'ylaganlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'p duolarida auzu ishlatib duo qilardilar. وَيُذْكُرُكُمَا بِكَلِمَاتِ اللَّهِ التَّامَّةِ حَسَنُ حُسَيْنِ دُعَا قِلَارْدِلَر شُنَقَ دِب İbn Mas'ud o'ylaganlarki, o'sha duolardan bir duo bo'lsa kerak. Bu sura ham deganlar, ikki surani. Shuning uchun Qur'onga yozmaganlar. Lekin bu gap rad qilingan. Sabab Rasululloh namozni o'qirdilar buni. Fotihadan keyin Zam sura qilardilar. Vitr namozida o'qirdilar bu suralarni. Qanday qilib Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu shuni bilmaydi bu Qur'ondanligini? Shuning uchun bu gap rad qilingan. Boshqa ulamolar aytadiki, Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu bu ikki surani Qur'oniga qo'shmaganligining sababi mashhur bo'lganligidan shart emas bularni Qur'onga yozib yotish. Hamma biladi buni. Qur'on ekanligini deb yozmagan deydilar. Bu da'vo ham rad qilingan. Chunki bunda mashhur suralar bor Qur'onga yozilgan. Masalan, Ixlos surasi yoki Fotiha surasi.
Bundan da mashhur suralar. Mashhur ekan deb Qur'ondan tashlab qo'yilishi mumkin emas. Bu gap ham rad qilingan. Oxir-oqibat Imom Qurtubiy nega Ibn Mas'ud yozmagan degan savolga gapni olib qochmasdan rost gap shuki, Ibn Mas'ud bu suralarni Qur'ondan emas deb o'ylagan degan. Tamom. Ya'ni bilmagan. Shu ikki sura Qur'ondan ekanligini bilmagan. Biz Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ni bu ishlarini keltirishdan maqsadimiz mujarrad ma'lumot berib qo'yish emas, bunda katta bir foyda bor tagida. Bugungi zamonamizda voqelikni tushuntiradigan foyda bor, shuning uchun keltiryapmiz. Yoki zamonamizdagi adolatsizlikni, haddan oshishni, hasadni, kibrni tushuntiradigan ma'no bor. Bu sura aslida hasaddan panoh tilashni o'rgatadigan sura, shuning uchun bu mavzuga to'xtalyapmiz. Nega Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu bu ikki surani Qur'onga yozmadi? Sabab bilmagan. Aslida Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu kim? Qanaqa sahobiy? Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ukishida haqida aytadiki: "Man arada an yaqra al-Qur'ana ghaddan kama nazalat falyaqra ala qira'ati Ibn Ma'bad." Ya'ni Ibn Mas'ud Rasululloh hadisda aytadilar: "Kim Qur'onni toza, sof holatda tushgandek o'qimoqchi bo'lsa, Ibn Mas'ud o'qigandek o'qsin" deganlar. Kim Qur'onni toza, sof o'qimoqchi bo'lsa, Ibn Mas'ud o'qigandek o'qsin. Endi agar bu hadisga to'liqligicha amal qilamiz desak, biz ham Falaq, Nos suralarini Qur'ondan demasligimizga to'g'ri keladi, lekin unday emas. Qurtubiy rahimahulloh aytadilarki, jumhur sahobalar, ya'ni ijmo sahobalarning hammasi bu surani Qur'onga qo'shgan. Ibn Mas'uddan boshqa hamma sahobiy bu ikki surani Qur'onga qo'shgan. Faqat Ibn Mas'udgina bunga xilof qilgan, u kishini xilof olinmaydi dedi. Ibn Mas'ud bo'lsa ham hattoki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam u kishiga guvohlik bergan bo'lsa ham. Guvohlik beryapti Rasululloh. Kim Qur'onni nozil bo'lgandek o'qish to'g'lasa, Ibn Mas'ud o'qigandek o'qsin deyapti. Lekin shunga qaramasdan baribir Ibn Mas'udni ham hamma gapi olinmasgan. Yoki Imom Muslimda kelgan boshqa hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu haqida bu ham: "Xuzul Qur'ona min arba". Fabada bi Abdullah ibn Mas'ud. Qur'onni 4 kishidan o'rganinglar deganlar. Birinchisi Abdullah ibn Mas'ud degan. Xos Qur'on haqidagi tazkiyani Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Ibn Mas'udga berganlar mana. Kim Qur'on o'qimoqchi bo'lsa, Ibn Mas'ud o'qigandek o'qsin. Yana takror aytamiz, bu baribir Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan kelgan so'zlarni hammasini olaverish kerak degan ekan emas mana. Hatto Ibn Mas'ud Qur'onni shundan olinglar deb guvohlik berilgan bo'lsa ham xato qilar ekan. Hech qaysi sahobiy qilmagan ishni Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu qildilarda bu suralarni mushafga yozmadilar. Bu bilan biz Ibn Mas'udga ta'na qilmoqchi emasmiz. Zamonamizda voqeligi yoki insofsizlikni tushuntiryapmiz. Odamlar hozir o'zlarining domlasiga yoki o'zlarini ustozi yoki o'zlarini amiri boshlig'i yoki o'zlarini mazhab boshchisi yoki o'zining yurtidagi insonlar nima desa xul quruq ergashyapti. Go'yoki Rasululloh ularga guvohlik bergandek, ana shu seni ustozing faqat haq yo'lda, seni mazhab boshing faqat haq yo'lda, yoki seni millating faqat haq yo'lda deb guvohlik bergan. Aslida yo'q unaqa gap. Aslida guvohlik bergan taqdirda ham mana olinmasgan hamma narsa baribir. Ibn Mas'udga guvohlik berdi Rasululloh. Shu kishidan ham baribir hamma narsa olinmasgan mana. Qolgan sahobalarni ijtihodiga, qolgan sahobalarni ilmiga taqqoslab ko'riladi. Mana bu taassub deyiladi. Odamlardagi mutaassiflikni tushuntirilyaptiki, bu yerda Rasululloh hali guvohlik bermasdan turib shuncha insonlar, shaxslarga mutaassib holatga kelib qolgan. O'z navbatida ikkinchi taraf ham bor. Ba'zi insonlar bir narsani bilib olgan kishi bo'lsa, hammani o'zini ra'yiga majburlamoqchi bo'ladi. Hammani men aytgandek tushunishni istaydi. Hamma men tushungandek tushunsin deydi. Xuddiki Rasululloh unga guvohlik bergandek, faqat sen haq yo'ldasan, sendan boshqalar adashgan, hamma sen tushungandek tushunsin degandik. Aslida Ibn Mas'udga aytdilar ham shunaqa deb, lekin
Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu shunda sahobalarda hamming adashgansan, nega? Chunki Rasululloh mendan o'rgan. Nimaga men turib Qur'onni boshqadan o'rganyapsizlar deb ibn Mas'ud boshqalarga inkor qilmagan. Yana o'z navbatida boshqa sahobalar ham ibn Mas'udga sen shuncha insonga xilof chiqding, endi adashgansan demagan. Lekin sen zalolatdasan demagan. Yoki endi odamlarni ibn Mas'uddan o'rganmanglar Qur'onni, chunki bu xato qildi. Ikkita surani Qur'ondan olib tashladi. Hech kim bunaqa deb qaytarmagan. Hozirgi insonlarda agar oddiy bu suralarni Qur'ondan olib tashlashlik emas, oddiy bir fiqhiy masalalarda ulamolar o'rtasida aslida ixtilof bo'lgan masalalarda bir kishi bir gapni gapirib chiqsa, shuni gapini olinmasin, eshitmasin degan gap so'zlar ko'payapti. Halbuki bu fiqhiy masala, insonlar o'rtasida qadamdan azaldan ixtilof bo'lib kelgan masala. Sahobalar Ibn Mas'ud shunday katta xato qilgan bo'lsa ham, odamlar ichida endi eshitilmasin demagan. Ulamolarda, sahobalarda bir-biriga ana shunaqangi hasad bo'lmagan. Bir-biriga insof bo'lgan. Bizning zamonamizdagi hasad, insofsizlik odamlarni mana shu holatga olib kelib qo'ygan. Oddiy fiqhiy masalada bir so'zni boshqa kishi qabul qila olmaydi. Yoki u shunaqa tushunibdi, men shunaqa tushunaman deya olmaydi. Hamma uni aytgandek bo'lish kerak yoki hamma u o'ylagandek fikrlash kerak. Mana bu adolatsizlik. Bu holatni ko'rgandan keyin inson haqiqatda mana bu suraning mohiyatini tushunib yetadi. Bekorga Alloh taolo bu surada "Va min shari hasidin idha hasad" demagan. Hasad qiluvchini hasad qilayotgan paytidagi yomonligidan Allohdan panoh tila degan. Bunga inson chunki dosh bera olmaydi. Bu surani avvali ham Nas surasining avvalidagi qul degan kalima bilan boshlangan. Biz o'tgan darsda bu kalimaning foydalarini aytdik. Qul, ya'ni ayting degan so'z. Yana shunga qo'shimcha ba'zi gaplarda aytamiz. Nega Alloh subhanahu va taolo aytishga buyurgan? Insonlarimizda hozir bir nuqson borki, Alloh ichimdagini bilib turibdi degan gap bilan kifoyalanadi. Bu ish bilan ish bitmaydi. Inson ichidagini Alloh bilib turishligi bilan masala yechilib qolmaydi. Inson ichidagi narsani tiliga chiqarib Allohdan so'rash kerak. Badrdagi holatni qaraylik. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ertaga Badr jangi degan kunda kechasi bilan yig'ilib namoz o'qib chiqqanlar. Savol, Alloh taolo Rasulullohning shu holatini, qalbidagi qayg'usini Badrdagi jang bo'lishligida xavotirda bilmasmidi? Yaxshigina bilar edi. Lekin inson Allohdan so'rash kerak. Alloh biladigan gap bilan kifoyalanish bu to'g'ri kelmaydi. Payg'ambarlar hattoki yolvorgan mana. Aytish kerak. Man lam yas'al illa yaghzab alayh. Hadisda kelgan. Kim Allohdan so'ramasa Alloh unga g'azab qiladi. Odamlar so'rashni unutib qo'ygan. Ha, Alloh bilib turibdi-ku deydi. Alloh bilib turganini so'rash kerak, inson tiliga chiqish kerak. Ana shu uchun bu surani boshida ham, Nas surani boshida ham, Ixlos surasini boshida ham qul degan kalima keladi. Ayting. Ichingizdagi ko'milib yotmasin, tiliga chiqish kerak, so'rash kerak Alloh taolodan. Chunki insonni to'g'ri yo'lga boshlaydi mana shu aytishlik. Bir inson Allohni oldida turib, qo'lini ko'tarib duo qilib, "Ey Robbim, men sendan panoh tilayman." yoki "Ey Robbim, menga mana shu ne'matingni bergin" deyishligi uchun birinchi o'rinda Allohga osiy bo'lmasligi kerak. Osiy inson qo'lini cho'zib, "Ey Robbim, meni himoya qilgin" deyishga uyaladi. Demak, qo'lingizni cho'zib, "Ey Robbim, meni himoya qilgin, panoh bergin" deyolishingiz uchun birinchi o'rinda ma'siyatdan tiyilasiz. Aytishlikning foydasi mana shunda bo'ladi. Agar inson aytmasa, qalbimdagini Alloh bilib turibdi-ku deydi, lekin qo'lini ko'tarib duo qilishga hayo qiladi, natijada ma'siyatda ham davom etaveradi. Shariatdagi zikrlar hammasi shuning uchun aytish bilan ifoda qilinadi. Qalbda tugilib yotish bilan emas. Qul a'udhu ayting deganman. Aytishlikda yana bir foyda bor, inson ojizligini his qiladi. Allohga eng yoqimsiz inson Allohga ana shunaqa o'zini ojizligini e'tirof etmaydigan inson. Shuning uchun ham shaytonni mal'un degan. Manmansiraganda.
Boshqa oyatda Alloh taolo aytadiki, "Kalla innal insana la yatgha ar-ra'ahu istaghna." Inson qachon tug'yonga ketadi? Ya'ni qachon inson manmansiraydi? Qachon kibr qiladi? Qachon haqqi unamaydi? Ar-ra'ahu istaghna. Agar o'zini hamma narsadan endi men behojatman deb o'ylasa. Bu yomon narsa, Alloh taolodan inson behojatman deb o'ylashligi. Tinimsiz so'rashligi kerak. Shuning uchun Alloh taolo bu suralarda boshida hammasida aytishga buyuryapti. Qul. Qul a'udhu bi robbil falaq. Falaqning Robbisi bilan panoh tilayman deng. Falaqni biz aytdikki, tong dedik. Tong yorug'ligi. Savol, nega butun mahluqotlar ichidan Alloh taolo tongni tanlab, tongni Robbisi bilan panoh tilayman deb ayting dedi. Birinchidan, butun koinotda bo'layotgan buzg'unchilikni qarasak, tong otib kun botadigan shu sayyora yer ichida bo'lyapti. Buni tashqarisida hech qanaqa buzg'unchilik yo'q. Bizdan mana ko'zimizga ko'rinib turgan oyni qarasak, dunyo yaratilgandan beri shunaqa oy. Quyosh ham dunyo yaratilgandan beri shunaqa quyosh. Yulduzlar ham, koinot hammasi, malaikalar olami hammasi bir xil nizomda. Qanaqangi buzg'unchilik bo'lsa, shu tong otadigan yoki kun botadigan sayyorani yerda ichida inson sabab bo'lyapti. Yoki shu yerda ichidagi insonning dushmani shayton sabab bo'lyapti. Shuning uchun falaq tongni Robbisi bilan panoh tilayman deng. Tong yer kurrasidagi hammani ustiga tong otadi. Mana shu kurra zamindagi hamma narsani, demak, yomonligini tong shohidi bo'ladi. Xususan ma'siyatlar kechqurun qilinadi. Buzunchiliklar, barcha yovuz insonlar, yovuz kuchlar, hattoki hayvonotlar olamida ham yovuz mahluqotlar tunda harakatga keladi. Mana hasharotlar tunda qo'zg'aladi. Ilonchayonlar tunda qo'zg'aladi. Yovvoyi hayvonlar, bo'rilar, turkilar tunda ov qiladi. Qaroqchilar, o'g'rilar hammasi tunda ish qiladi. Shuning uchun ham tong yorug'ligi ularni hammasini fosh qiladi. Qanday bir jinoyat bo'lmasin, tongda fosh bo'ladi. Ertalab turilsa, ana u jinoyat fosh bo'ladi. Shuning uchun Alloh taolo falaq, ya'ni tongni Robbisiligiga panoh tiling deganki, mana bu tongni boshqarib turgan zot bor. Bu yerda bir yana nuqta borki, tong yorug'ida o'sha yovuz kuchlar hammasi tarqaydi. Bu yovuz kuchlar yuqorida aytilgan hasharotlar bo'lsin, odamlar bo'lsin, yovuz odamlar, o'g'rilar, qaroqchilar. Hattoki tunda uchadigan mana yovuz qushlar, ko'rshapalaklar, boshqalar hammasi tong yorishdi degandan tarqaydi. Bundan bir ibrat olingki, tong mana shularda zulmatini, zulmini fosh qilib ketkizyapti. Agar tongki, bu bir tong ham maxluq bu. Tun maxluq bo'lganidek, tong ham bir maxluq. Tong agar mana shu yovuz kuchlarda yovuzligini ketkizgan bo'lsa, shu tongni ham yaratgan Robbisi bilan siz panoh tilasangiz, sizga tanbih beryaptiki, tongdan da yaxshiroq sizni himoya qiladi. Inson gohida tunda mana shunaqangi qo'rqinchli tunlar bo'lsa, tong otishni orzu qilib yuboradi. Tong otishligi unga uzoq tuyulib ketadi. Nega? Chunki tongda yengillik keladi. Alloh tongni Robbisiman deyapti. Yengillikni Robbisiman degani. Barcha yovuzliklarni daf qiladigan tongni Robbisi haqiqiy yovuzliklarni daf qiladigan Rob degani. Ana shu uchun ham tongni butun mahluqotlar ichidan tanlab olinyaptiki, tongni Robbisi bilan panoh tilayman deng. Bi robbil falaq. Min sharri ma xalaq. Jamiki yaratgan narsalarining yomonligidan panoh tilayman deng. Mana bu oyatda insonlarda ba'zi savollarga javob bor. Insonlar gohida ajablanib savol beradiki, yovuz narsalarni Alloh nega yaratadi? Masalan, shaytonni nega yaratgan? Yoki kofirni nega yaratgan? Musulmonga aziyat beradi. Yoki yovuz hayvonlarni nega yaratgan? Nega shularni yomonligini bilib turib Alloh yaratgan?
Mana shu savolga javob bo'lyaptiki, min sharri ma xalaq. Alloh uni yaratgan, lekin yomonlik kimdan? Yomonlik min sharri ma xalaq deyapti. Alloh yaratgan narsaning yomonligi, Alloh yomonlikni yaratmagan. Oyatga qaraylik, yomonlikni nimaga izofa qilyapti? Min sharri ma deganda yaratgan narsaga izofa qilyapti, ya'ni nisbat beryapti. Allohga emas. Hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuning uchun aytadilar, "Ash-sharru laysa ilayk." Alloh taologa yomonlikni nisbat berilmaydi. Yomonlikni Robbisi deyilmaydi. Balki Alloh yaratgan mahluqotlar ichida yomonlik bor, o'sha yomonlik ana bu insonlar yoki mahluqlarda o'zidan kelib chiqadigan yomonlik. Alloh uni yomon bo'lsin deb yaratmagan. Shaytonni ham Alloh taolo shayton bo'lsin deb yaratmagan. Kofirni ham Alloh taolo kofir bo'lsin deb yaratmagan. Bularni yomonligi o'z nafsidan kelib chiqqan yomonlik. Min sharri ma xalaq va min sharri g'osiqin idza waqab dedi. Oysha radhiyallohu anha hadisda aytadilarki, bir tunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam meni qo'limdan tutdilar. Qo'limdan tutib osmonda oyni ko'rsatdilar. Ta'vazi billahi min hadha fa inna hadha al-ghasiqu idha waqab. Oysha onamizga ko'rsatdilarda aytdilarki, mana shu oydan panoh tilagin. Qur'ondagi shu Falaq surasidagi g'osiqin idha waqab deganda mana shu nazarda tutilgan. Yani zulmati bilan kirib kelgan tun, ya'ni tun ichidagi oy ham nazarda tutilgan. Lekin oyni to'lin oy vaqti emas. G'osiqin idza waqab degani oyni berkingan payti. Chunki oy yorug' bo'lgan paytida insonlar jinoyatlar fosh bo'lib qoladi. Oy yorug'ligi qaytib qorong'u payti boshlanganda 15 kundan keyingi holati. Mana shu holatda yer yuzida qorong'ulik bo'lganligi uchun jinoyatlar ko'payadi. Hatto hayvonotlar olamida ham oyni 15 kuni to'lguncha bo'lgan holat bilan 15 kundan keyingi nur qaytadigan holat o'rtasida farq bor. Shuning uchun ham bu hozir botayotgan oyni yomonligidan panoh tilash. Tunni yomonligidan panoh tilash. Va min shari g'osiqin idza waqab botayotgan paytdagi oyning yomonligidan panoh tilayman degan. Yana bu yerda bir nuqta borki, yomonliklar aslida oyda emas, yoki tunda ham emas, yoki zulmatda ham emas. Shuning uchun Alloh taolo va min shari g'osiqin idza waqab deganda idza zarfiyat deyiladi, vaqtni ifoda qiladi. Yomonlik oyda emas, ya'ni oyni qorong'u bo'lgan paytida insonlarda jinoyatida yomonlik bor. Shuning uchun oyatda mutlaqo oyni yomonligidan yoki tunni yomonligidan demagan. Tunni qorong'ulangan paytdagi yomonligidan, shu fursatdan, shu paytdan foydalanadigan insonlarni yomonligidan degan. Va min sharri g'osiqin idza waqab. Keyingi oyatda va min sharri naffasati fil uqad deydi. Tugunlarga dam uradigan ayollarning yomonligidan panoh tilayman. An-naffasati fil uqad. Rasululloh hadisda aytadilarki, bu haqida kim tugun bog'lab dam ursa sehr qildi. Kim sehr qilsa shirk keltirdi. Kim agar bo'yniga yoki qo'liga biror narsa bog'lab olsa, ya'ni himoya qilsin deb, Alloh o'shanga uni suyab qo'yadi deydilar. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, inson bir narsani bir narsaga tugib bog'lab, shu saqrasin, asrasin deb ostimi, Alloh uni o'sha narsaga suyab qo'yadi. Holbuki bir ip yoki har qanaqangi bir tugunlardan iborat narsa insonga yaxshilik ham, yomonlik ham keltirmaydi. Alloh lekin uni o'shanga suyab qo'yadi degan. An-naffasati fil uqad degani tugunlarga dam uradigan ayollar. Nega ayollar? Holbuki bu sehrni hozirgi kunda erkaklar ham qilyapti. Tugunlarga dam urish sehrgarlik, ya'ni
Chunki birinchidan qadimda bu faqat ayollarda ish edi. Erkaklar bunaqangi mayda-chuyda ishlar bilan ovora bo'lmas edi. Endi zamonamizda hozir erkaklar ham erkakligini yo'qotdiki, sehrgarlik, bu dam urishlik tugunlarga erkak yo ayol ichida bir fosh bo'lgan ishga aylandi. Holbuki bu Qur'on sunnat nozil bo'layotgan zamonda aksar ayollarda qiladigan ish edi xolos. Shuning uchun ham Alloh taolo buni muannas sig'asida keltirdi, annafasat, dam uradigan ayollar. Yana bu dam uradigan ayollarni ayollar sig'asida keltirilganining sabablaridan biri sehrga mubtalo bo'ladiganlar odatda ayollar bo'ladi. Istaman, sovutaman deb yuradiganlar mana shular odatda ayollardan chiqadi. Shunga Alloh taolo tanbih berib qo'yganki, bu ish ayollardan sodir bo'lishligida ayollar mana shundan e'tibor olib qo'ysin degan. Dajjol chiqqanda ham nega Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Dajjolga aksar ergashadiganlar ayollar bo'lishini aytganlar. Sabab mana shunaqangi uydirma narsalarga mashg'ul bo'ladiganlar odatda ayollar hisoblanadi. Irim-sirimlar, bidat xurofotlar, bular ayollar shunga mashg'ul bo'ladi. Nega? Chunki hissiyot ayollardagi hissiyot shuni taqozo qiladi. Qandaydir bir narsaga hissini sarflash kerak. Mana shunaqangi bir xurofotlarga sarflab qo'yadi. Bu sehrga, tugunlarga dam uradiganlarni yomonligidan panoh tilashga Alloh taolo buyurganining sababi insonlar gohida men taqvodorman deb g'ururga ketadi. Go'yoki Alloh meni asrab qo'yadi, menga sehr zarar qilmaydi deydi. Sehr, hattoki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ham sehrlanganlar. Oysha radhiyallohu anha rivoyat qildilar. Suhiron nabiy sollallohu alayhi vasallam hatta kana yuhayyal ilay annahu yaf'alu shay wa la yaf'alu. Hatto Rasululloh ham sehrlandi. Yahudlar sehrlashdi. Rasululloh bir ishlarni qildim derdilar, qilmagan bo'lardilar. Sehr inson mana shunaqa qiladi. Vasvas holatiga tushadi inson, qilgan ishini qildim deydi, qilmaganini qilmadim deydi. Qilmaganini qildim deydi. Rasululloh ham sehrlanib bir ishlarni qildim derdilar, qilmagan bo'lardilar. Shu holatga kelib qoldilar. Lekin u kishi payg'ambarligi uchun albatta bir majnundek bo'lib qolmadilar. Chunki payg'ambarlik maqomiga unaqangi majnundek darajada sehrlanish to'g'ri kelmaydi. Faqat bu bir o'tkinchi vasvasidir. Hatto shundan bir yil qiynaldilar deydi. Bir yil sehrdan qiynaldilar. Bir kun aytdilarki Innalloha aftani fi mastaftaytuhu. Alloh menga yolvorgan narsamni ijobat qildi deydilar. Shu yerda bir to'xtaylik. Payg'ambar alayhissalom sehrlanganlarda bir yil yolvorganlar. Bir yil aftani fi mastaftaytuhu degani bir yil yolvorgan narsamni Alloh endi ijobat qildi. Halbuki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam duo qilsa duosi mustajob edi. Nega bir yil cho'ziladi duo Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga? Bu ham hozir odamlarda bir shoshqaloqlik. Duoni mustajob bo'lmasligining sababi asli shunda. Allohga bir narsani 2 marta, 3 marta so'rasa insonlar Alloh bermadi, demak shu kerakmas ekan deb ketaveradi. Yoki Allohga nolishni boshlaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari nafslarida sehr ko'rganlarda bir yil so'raganlar. Duoni mustajob bo'lishdan to'saydigan eng katta sabab hadisda aytganlarki, "Yustajabu li ahadikum ma lam yastajil." Mana min al-istijal an yaqul da'utu kaza va kaza fa lam yustajab li. Birlaring duo qilsa mustajob bo'ladi, faqat shoshib qo'ymasa degan. Shoshib qo'yishligi shuki, falon marta duo qildim mustajob bo'lmadi deydi. Ana bu yuqoridagidek istig'no Allohdan go'yoki behojatdek. Ya'ni xo'p mustajob bo'lmasa nima qilasan? Ya'ni kimdan so'raysan boshqa? Odamlar hozir haqiqiy suyanchig'ini mana bu panoh tiladigan zotini yo'qotib qo'ygan uchun mana shunaqa dovdirab qo'ygan. Odamlar savol berib chiqadi, doktorga ham bordik, foyda bermadi. O'qitdik ham foyda bermadi. Alloh foyda bermagan bo'lsa biz qanaqa foyda beramiz? Nima qilaydik? Tabiiy foyda bermagan bo'lsa,
ishi shu uni. Endi duo qilib, duo qilib foyda bermagan bo'lsa, endi nahot inson Allohdan so'rab foyda topmadim deb keyin kelib boshqa insondan so'raydi. Endi nima qilaydi? Bu inson shifo topmaydi ham bunaqa holatda. Allohdan burilib qayerga borasan, kimdan so'raysan boshqa yani? Xususan bu narsa tabobat foyda bermaydigan narsa bo'lsa, iloji yo'q, duo qilinaveradi, yillab bo'lsa ham duo qilinaveradi. O'qilinadi, dam solinadi. Alloh shuning uchun panoh tilashga buyurgan, boshqa hech kimdan buni shifosini topa olmaydi. Bu tugunlarga dam uradigan deganda Rasululloh yana ajratmadi. Tugunlarga dam uradiganlar ikki xil bo'ladi demadi masalan, yoki Alloh taolo ajratmadi. Hozir ba'zilar aldanadi, bu faqat yaxshilikka ishlaydigan inson ekan deydi. Odamlar faqat isitib qo'yar ekan, sovutmas ekan deydi. Yoki yo'qolsa narsalarni topib berar ekan. Bu tugunga dam urdimi sehrgar bo'ladi. Nimaga ishlashligini farqi yo'q. Alloh unaqa insonlarni yomonligidan panoh tiling degandan ma'lumki, men yaxshilikka ishlayman degan sehrgar bo'lmaydi hech qachon. Yoki men faqat yaxshilikka dam uraman degan sehrgar bo'lmaydi. Tugunga dam urdimi, bu sehrgar bo'ladi. Uni yomonligidan panoh tilanadi. Sharri nafasati fil uqad. Shuning uchun bir oy, bir yil Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Allohga iltijo qilib yurdilar. Alloh kishiga shifo berdi. Ikki farishta keldi oldimga dedilar, birlari boshim oldida, birlari oyog'im oldida o'tirdi. Bu kishiga nima bo'lgan deydi. Biri aytdiki, sehrlangan dedi. Kim sehrlagan desa, yahudiylar sehrlagan. Hattoki yahudi Rasulullohni sehrlasa, sehr ta'sir qilyapti. Bu panoh tilanadigan narsa. Odamlar hozir g'ururiga ketib qoladi, bilganini qilaver deydi. Sehr qilsang, sehr qilgin deydi. To'g'ri, odamga nisbatan shunaqa deyiladi. Lekin unaqa deyolgan odam endi himoyachini ham unutmasligi kerak. Alloh subhanahu taoloni unutmasligi kerak. Agar sehr ta'sir qilganda ham Alloh shunda unga shifo berishligi uchun. Nimaga sehr qildi desa, aytdilarki, sochni tolasini taroqqa bog'lab, xurmani guliga qo'yib, shu xurmani guli bilan quduqqa solib berkitdi shuni degan. Quduqning toshiga berkitdi. Mana bu sehrgarlarda bir odat borki, uqot, Alloh taolo shuning uchun oyatda nafasati fil uqot dedi. Tugub, ya'ni tugishlik nimalardir tugishlik. Ularda bir ramz bo'ladiki, shu tugun ochilmagunga qadar sehr yechilmaydi. Mana shunaqa ramz bo'ladi. Endi odamlar bunda yana bir zalolatga ketadi. Mana shu gapni eshitgandan keyin shu tugunni yechish kerak ekan deb yana sehrgarga bo'ladi. Bu Allohni yana himoyasini unutishki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Alloh taolo mana shu mu'vizatayn bilan shifo bergan. Falaq va Nos suralarini o'qib dam uraverib, dam uraverib o'zlariga tugunlar yechilgan. Quduqning tagida yotgan tugunlar yechilgan. Rasululloh ol qo'llari bilan yechmaganlar. Inson ruhiyaga haqiqiy ishonsa, bu tugunni borib sehrgarda yechib yotish shart emas. O'zi yechiladi. Endi yahudlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni sehrlashga nima majbur qilgan? Yoki umuman insonlar sehrlashligiga insonni nima majbur qiladi? Yoki shu sehrni ishlatishga shaytonlarni nima majbur qiladi? Bu hasad. Shuning uchun oyatda davomida va min sharri hasidin iza hasad degan. Hasad qiluvchini hasad qilgan paytidagi yomonligidan panoh tilayman degan. Hamma yuqoridagi yomonlikning boshi, tagi, tomiri mana shu hasad. Eng tagida shuning uchun hasadni zikr qilyapti. Agar shu hasad tomir paydo bo'lsa, u sehr ham qiladi, tugunga ham dam uradi. Min sharri g'osiqin iza waqab, tundagi yomonlikdan ham foydalanadi. Va min sharri ma xalaq, Alloh yaratgan barcha narsalarda yomonlikdan foydalanadi. Hasad insonning qalbiga kirsa kerak. Agar hasad inson qalbida tomir ursa, hamma yuqoridagi yomonlik ana shundan kelib chiqadi. Yahudlar nega sehrladi Rasulullohni? O'zlari aytgan, Rasululloh yahudlarni chaqirganlar. Kim qildi sehrni? Biz qildik degan. Nega deganlar?
yolg'onchi bo'lsang qutulmoqchi bo'ldik, rostgo'y bo'lsang senga baribir bu zarar qilmasligini bildik degan. Endi qarang, bu Rasulullohga zarar qilmadi yoki zahar berganda ham xuddi shunday qilgan, lekin baribir ular shunday iymon keltirmadi, chunki hasad bor edi. Insonni haqdan mahrum qiladigan narsa mana shu hasad bo'ladi. Hasad sabab Rasululloh sehrlandi, hasad sabab Rasululloh zaharlandi. Hatto o'layotgan chog'larida bo'g'zimda hali ham shu yahudlarni zaharini topyapman deb o'lganlar. Ba'zi ulamolar shuncha Rasulullohni shahid deydi, Rasulullohni yahudlar o'ldirgan deydi. Hasad hattoki uni qotillikkacha, payg'ambarlarni o'ldirgacha boryapti. Aslida koinotda birinchi sodir bo'lgan ish ham hasad edi. Nega shayton shayton bo'ldi? Ana shu nafasati fil uqod, yuqorida aytganimdek, shaytonlarni sehrni ishlatishga nima majbur qiladi? Ya'ni ularga nima manfaat bor insonlarni sehr qilishdan? Sabab hasad. Birinchi shayton Odam alayhissalomga hasad qilgan. Nega hamma odamga sajda qilish kerak? Nega menga emas? Mana shu hasad shaytonni shayton qilgan. Yer yuzida insoniyat ichida birinchi paydo bo'lgan jinoyat, qotillik ham hasad sababdan bo'lgan. Nega Qobil Hobilni o'ldirdi? Chunki uni bergan qurbonligi qabul bo'ldi, buningki qabul bo'lmadi. Hasad qildi, o'ldirdi. Nega Yusuf alayhissalom quduqqa tashaldi? Akalari u kishiga hasad qildi. Nega Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga mushriklar amin deb yurardi? Ishonchli zot. Tasdiqlashardi payg'ambar bo'lishlardan oldin ham eng ishonchli zot deb Rasulullohga aytishardi. Nega Rasulullohga iymon keltirishmadi? Aqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Mushriklar aytdiki, bu Qur'on xop tushibdi ekan, yaxshi. Lekin shu Muhammadga tushmasdan, bir yetimga tushmasdan. Mana bizning shahrimizda bir ikkita bir buyuk odam bor edi. Ya'ni qavmning ichida bir buyuk insonlar bor edi, shularga tushsa bo'lmasmi dedi. Mana shu narsani tushunib olishimiz kerak. Yuqorida mavzuni boshida aytdik. Bir inson bir gapni olib kelsa, haqiqatni olib kelsa, hamma qo'yib shu bilibdimi degan gap hamma o'tmishdagi insonlarni ana shu hasad haqdan mahrum qilgan. Shayton ham shunaqa dedi. Nega hammani qo'yib odamga sajda qilish kerak? Qobil ham shunaqa dedi. Nega meniki qolib seniki qabul bo'ladi? Yusuf alayhissalom akalari ham shunaqa dedi. Nega biz shuncha inson 11 ta aka-uka turib, bitta sen boshqacha bo'lishing kerak? Yoki mushriklar ham mana makkar mushriklar ham shu hasad sabab shunaqa deyapti. Xo'p, ishonchli odam, tasdiqlaymiz, inkor qilmaymiz. Nega endi aynan shu insonga kelish kerak? Bu hammasi hasad yoki yahudlar. Alloh taolo ular haqida aytdiki, "Vadda kathirun min ahli al-kitob." Ahli kitob bo'lganlardan ko'plari istaydilarki, "Law yaruddukum an dinikum in istata'u." Ular qodir bo'lgancha sizlarni dindan qaytarishsiz dedi. Nega? Hasad qilib. Hamma baloni boshmana shunda demak. Bu gapni ko'tarib kelgan insonni shu gapidan hididan bilinadiki, ichida hasad bor. Bu hasad keyin uni tugunga dam urishdan ham qaytarmaydi va yuqorida aytilgan tunu kundagi hamma yomonlikdan foydalanishdan qaytarmaydi. Hattoki shaxsiy insonlar ichida ham hasad ko'p insonlarni bir-birlariga sezmagan holatda tajovuz qilishiga sabab bo'lib qoladi. Gohida bir ayolga sovchi kelsa, aksar insonlar o'zi sezmagan holatida, o'zi ham bilmaydi nega. Lekin kelgan sovchiga o'sha ayolni yomonlab yotadi. U qiz bo'lsin, ayol bo'lsin, yomonlaydi. U inkor qilinmaydi, haqiqatdan qarasangiz o'sha ayolda aytayotgan sifatlari bo'ladi. Lekin nega shuncha yaxshi sifatlar turganda o'sha insonga
aynan yomon sifatlarini gapirib ko'ziga ko'rinyapti. Bu hasad sababdan. Hasad o'zi nima? Birovdagi ne'matni ketishini xohlashlik. Bu ikki xil bo'ladi hasad. Biri boshqadagi ne'mat o'shandan ketsa deydi. O'ziga desa, "Yo'q, menga kerak emas, faqat ketsin o'shandan." Bu eng yomon pastkash hasad bu. O'ziga ham xohlamaydi, birovga ham bo'lishini xohlamaydi. Eng pastkash tuban darajasi hasad go'yladi. Xo'p, senga bo'lsa rozimisan? Siz yo'q, o'ziga ham rozi emas, lekin unga ham bo'lmasin deydi. Ikkinchisi birovdan o'sha ne'mat yo'qolib menga bo'lsin deydiganlar. Buni endi tushunasiz, o'ziga bir go'yoki yaxshilikka haris bo'lgan kishi bo'lib hasad qilyapsiz. Lekin birinchi tabaqadagi inson eng tuban odam bu. Hech kimga yaxshilik ravo ko'rmaydigan odam. Hatto ba'zilarda eshityapmiz. Ayollar erini sudga berib yuboryapti. Kobul hukumatiga topshirib yuboryapti. Nega? Yana agar ko'p xotin bo'lsa, menga ham bo'lmasin, o'sha kundoshiga ham bo'lmasin, topshirib yuboryapti erini. Bu mutlaqo aqlini yegan insonni bir ishiki, qanaqa qilib inson o'ziga ham boshqaga ham bo'lmasin deb bir insonni qurbon qiladi. Bu bozordagi tovar bu odam. Mana shu hasad odamni shunaqa ko'r, hech narsani haqiqatda ham bir yomonlikni yomonlik demaydigan, yaxshilikni yaxshilik demaydigan odamga aylantiradi. Mana shu hasad ayollarni bir-biriga nisbatan hattoki isitib sovutishga ham undayapti. Nafasati fil uqod bo'lishga undayapti. Iymon keltirgan ayollar, bu johil ayollar demaymiz, ularni nima qilsa qilyapti. Iymon keltirganman degan ayollar ham shu ishga qo'l urishiga hasad sabab bo'lyapti. Bu hasad qayerdan kelib chiqadi? Allohni yuqoridagi rububiyatini tanimaslikdan kelib chiqadi. Yani bergan odam Allohga bir yaxshilik qilganmidiki berdi unga Alloh taolo? Yo'q. Alloh taolo oyatda shuning uchun aytadi: "Am yahsuduna nasa ala ma atahumulloh min fadli." Yoki odamlar Alloh bir insonlarga o'z fazlidan bersa hasad qiladilarmi deydi. Ya'ni Alloh beryapti, nega unga hasad qilasan? Bu hasad asli ma'nosi shunga borib taqaladiki, Allohni yomon ko'rish degan, inson emas. Nega? Chunki insonga Alloh beradi. U kim? Bir odam oddiy. Unga ne'matni berayotgan zot Alloh. Allohni bu safih degan bir ma'noni o'z ichiga oladi, navz billah. Nima degan? Ya'ni Alloh taolo go'yoki hikmatsizlik qildi. Unga emas, menga berish kerak edi, yoki ikramizga ham bermasligi kerak edi. Mana shu ma'no yotadi uning tagida. Gap bir odamni yomon ko'rgan yoki yaxshi ko'rganligida emas. Yuqoridagi mushriklar nimaga bizni shahrimizda mana ikkita bir badavlat odam bor edi, shunga vahiy tushmadi deganda, yoki yahudiylar nega biz Bani Isroil shuncha yildan beri payg'ambar bizdan chiqib kelgan, endi arablardan chiqib qoptikan degan gapni gapirganda Alloh taolo ayatda aytganki, "Ahum yaqsimuna rahmatar robbik." Robbingiz rahmatini ular taqsimlaydi, ya'ni kim taqsimlaydi Alloh rahmatini? Alloh taqsimlaydi. Demak, bu Allohning taqsimiga e'tiroz bildirish bo'ladi. Nafaqat Allohning taqsimiga e'tiroz bildirgan, balki hattoki Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning taqsimiga e'tiroz bildirgan odamni, yani bular xavorijlar kelib Rasulullohga, "Siz adolatlik taqsim qilmadingiz" degan paytida Rasululloh unaqa odamlarni "Aynama laqitumuhum faqtuluhum" deganlar. Shunaqa odamlar bo'lsa, qayerda ularni topsanglar o'ldiringlar degan. Bu yomon narsa. Demak, hattoki Rasulullohga adolatsizlik qildingiz deganda, Rasululloh ham odam asli. Shunday darajada yomon jazo qo'llanayotgan bo'lsa, bir inson Allohga nega unga berasan, menga bermasdan desa, bu Allohni adolatsiz degani. Hasad ichida yana bir uchinchi turi bor hasadni, Rasulullohni yomonlamadi. La hasada illa fisnatayn dedilar.
ikki narsadagina mana hasad qiling. Aslida bu hasad deyilmaydi ham, faqat lug'aviy hasad bu aslida havas deyiladi. Arab tilida buni g'ibto deydi, ya'ni havas degani. Ikki narsada havas qilsangiz arziydi. Chunki odatda hasad havasdan boshlanadi. Shuning uchun hattoki havasni ham oldi olingan shariatda. Hamma narsaga havas qilavermaydi. Hamma narsaga havas qilaverish odamni hasadga undaydi. Birovni yashayotgan hayotigami, turgan uyigami, mingan ulovigami, xotinigami, erigami, farzandigami havas qilish haddan oshib ketsa, mana shu narsa unga hasadga aylanadi. Hadisda shuning uchun Rasululloh aytayaptilarki, havas qilmoqchimisiz, ikki narsasiga havas qiling faqat. Boshqa narsasiga havas qilmang, toki hasadga o'tib ketib qolasiz. La hasada illa fisnatayn degani ana shu. Ikki narsada havas qiling. Rajulun atahu Allohu ilman. Bir odamga Alloh ilm bergan. Bu shuni ta'lim olib insonlarga ta'lim beradi. Shunga hasad qiling deyapti mana. Endi bu nima degani? Hasad qilish degani bu yuqoridagidek undagi shu ne'mat yo'qolsin degani emas. Menda ham shunday bo'lsin degan havas bu. Ana bu havas hech zarari yo'q. Ikkinchisi rajulun atahu Allohu malan. Bir insonga Alloh mol davlat bergan. Va buni Allohning yo'liga ishlatishga uni muvaffaq qilgan. Shunchaki mol davlat berganiga havas qilmaysiz demak insonni ham. Shu mol davlatni Alloh yo'liga ishlatayotganligiga havas qilasiz. Shu ikki narsadagi mana havas eshigi ochiq deyildi. Bundan boshqa narsalarda havas qilishni ham shuning uchun o'ylab ko'rish kerak. Toki inson hasadga o'tib ketadi. Lekin ulamolar bu oyatdan bir foyda oladi. Va min sharri hasidin ida hasad deganda. Hasad go'y yomonligidan panoh tilayman dedi. Faqat oyatni qarasak yana bir kalima bor bu yerda. Ida hasad degan joyi nega kerak? Ya'ni nega faqat hasad go'yning yomonligidan demadi-da ida hasad dedi? Nega fe'l keldi? Sabab insonlar gohida hasad desa, hasad borasida vasvasaga uchrab qoladi. Ya'ni kim ko'ringan insonni unga bir yomon gumon qilib, shu menga hasad qilyapti deyuradi. Odamlar shunaqa bo'lib qoladi ba'zilar. Hasad jihatdan vasvasaga uchraydi. Bir insondan bir hol-ahvol so'rab qo'ysa ham vasvas bo'lib qoladi, menga hasad qilmoqchi shekilli deydi. Bu yomon gumon insonga kiymasligi uchun oyatni davomida Alloh taolo aytib qo'ydiki, hasad go'yini yomonligi qachon yomon bo'ladi? Ida hasad, agar hasadida fe'lga aylantirsa. Agar inson hasadini fe'lga aylantirmasa, hech qachon yomonligi uni yetmaydi. Undan xotirjam bo'ling. Ida hasad degani hasad qilgandan keyin endi nimadir qilishga kirishadi. Ba'zi odamlar shunaqa, ba'zilar borki hasad bo'ladi, to'g'ri, lekin ko'nglida hasad tugib yuraveradi. Hech til bilan ham yomonlik qilmaydi. Qo'l bilan ham yomonlik qilmaydi. Unaqa insondan qo'rqmang, hasad qilsa qilaversin u. Kimning hasadi yomon? Hasad qilgandan keyin biror amalga kirishsa. Ida hasad degani ana shu. Hasad go'y agar hasadini qilsa degan. Ana shunda uni yomonligidan panoh tiling. Bo'lmasam hamma menga hasad qilyapti deb inson dunyosi endi odamlarni o'zidan daf qilish bilan o'tmasin. Endi bu borada insonlarda yana bir nuqson bor. Hasad deganda o'zi saqlanmoqchi bo'ladi. Hammadan hasaddan o'zini bir tadbirini ko'ra boshlaydi. Hasaddan saqlanish o'zingizni tadbiringiz bilan emas, mana Allohning tadbiri bilan bo'ladi. Shuning uchun siz panoh tilayapsiz. Allohdan panoh tilayapman deb faqat o'zi ovora bo'laverishligi, Allohga ibodat qilmasligi bu hasadni daf qilib qo'ymaydi insonda. Sura mana shu yerda yakunlangan bo'lsa, Falaq surasi bilan An-Nas surasi o'rtasidagi bir bog'liqliklar yoki farqlarni bir ko'zdan kechiraylik endi. Falaq surasida panoh tilangan narsalarni qaraylik. Qul a'udhu bi robbil falaq min sharri ma xalaq. Bu umumiy, Alloh yaratgan barcha narsalarning yomonligidan. Ikkinchisi va min sharri ghosiqin idza waqab. Tun yomonligidan. Uchinchisi
tugunlarga dam uradiganlar yomonligidan, sehrgarlar, to'rtinchisi hasadgo'ylar yomonligidan. Demak, to'rtta yomonlikdan panoh tilanyapti. Savol, bu to'rtta yomonlik insonni nimasiga zarar qiladi? Tun insonni nimasiga zarar qiladi? Jasadiga zarar qiladi qilsa, hech kimni e'tiqodiga zarar qila olmaydi tun ya'ni. Yoki tundagi har qanaqa yovuz kuchlar. Uyda o'g'ri ursa, yoki bo'ri yesa, yoki boshqa har qanaqangi hasharotlar zarar qilsa nimaga zarar qiladi? Badanga zarar qiladi. Boshqa hech narsaga zarar qilmaydi. Tugunga dam uruvchi inson nimaga zarar qila oladi? Qisa badaniga zarar qila oladi. Yoki qisa er-xotin o'rtasini ajrata oladi. Bu ham demak badanga zarar qilyapti. Hasadgo'y hasad qilib nimaga zarar qila oladi? Hasad qisa shu jismoningizga, jasadingizga hasad qilib zarar qila oladi. E'tiqodingizga, aqidangizga zarar qila olmaydi. Demak, bu sura badaniy yomonliklardan panoh tilash. Endi o'tgan darsda Nas surasini aytdik. Qul a'udhu bi robbin nas, malikin nas, ilohin nas deganda min sharril vasvasil xonnas. Bu shaytonning yomonligidan panoh tilash. Shayton nimaga zarar qiladi? Badaningizga zarar qilmaydi. Molingizga zarar qilmaydi, shayton e'tiqodingizga zarar qiladi. Shuning uchun ham yuqorida Uqbat ibn Amir hadisida aytdik o'tgan darsda bu sura ikki sura. Bunaqangi boshqa sura yo'q Qur'onda. Shunaqangi bir buyuk ma'nolarni ichiga oladi. Falaq surasi badan zararliliklardan himoya qiladi. Nas surasi e'tiqod zararlaridan himoya qiladi. Insonga nima kerak? Agar shu ikki narsadan omonda bo'lsa, badan sog' bo'lsa, e'tiqod sog' bo'lsa, yana nima kerak odamga? Tamomiy har qanday kasallik bu jismoniy kasallikmi, ruhoniy kasallikmi, mana shu ikki sura shuning uchun shifo bo'ladi. Falaq surasi jismoniy, An-Nas surasi esa ruhoniy e'tiqodiy masalalarga shifo bo'ladi. Birinchi Falaq surasida demak, badan narsalariga shifo bo'lsa, keyingi surada e'tiqodga shifo bo'lsa, bunda bir ishora borki, inson badani sog'lom bo'lishligi ham bu e'tiqodga ta'sir bor. Chunki inson qanchalik badan kasallansa, badan agar og'risa, shunchalik e'tiqodi buzilib boradi. Ya'ni sabrsizlik qilib qo'yadi ko'pincha insonlar. Allohga nolay boshlaydi, Allohga shikoyat qila boshlaydi. Yoki farz vojiblarni ado qila olmay qoladi badan noqis bo'lgandan keyin. Shuning uchun ham birinchi badanni gapirgandan keyin, keyin Falaq surasida badan zikr qilinsa panoh tilab, An-Nas surasida e'tiqod zikr qilindi. Yana bu suralar o'rtasida bir bog'liqlikki, odamlar hozir Qur'onni yoki sunnatni mana shu hayotda faqatgina badani uchun foydalanadi. Qur'onda mana shu shifo izlaydi faqat badaniga. Aslida Falaq surasida Allohning nechta sifati zikr qilindi qaraylik. Qul a'udhu bi robbil falaq. Faqatgina Rob degan ismigina zikr qilindi. Bu ya'ni tavhid-i rububiyat degandik biz o'tgan darsda. Demak, Allohning bitta ismi bilan nechta narsadan panoh tilanyapti? To'rtta narsadan. Allohning rububiyat degan Rob ismi bilan panoh tilanyapti. Jamiki narsalar yomonligi, tun yomonligi, sehrgarlar yomonligi, hasad yomonligidan. Ammo endi Nas surasini qarang. Qul a'udhu bi robbin nas. Bu yerda ham birinchi Rob, Allohning Rob degan rububiyat ismi sifati bilan panoh tilanyapti. Ikkinchisi Malikin nas, Allohning Malik degan ismi bilan, buni asmo sifat tavhidi degandik, shu bilan panoh tilanyapti. Uchinchisi ilohin nas, Allohni iloh degan ism sifati bilan uluhiyat tavhidi bilan panoh tilanyapti. Ya'ni uch tavhid bilan panoh tilanyapti. Nimadan? Min sharril vasvasil xonnas shaytondan. Ya'ni bu tasodifiy narsa emas suralar o'rtasidagi. Birinchi surada Allohni bitta ism bilan to'rtta narsadan panoh tilanyapti. Ikkinchi surada Allohni uchta ismi bilan bitta narsadan panoh tilanyapti. Bu bildiradiki, inson asosiy e'tiborini aqidasini sog'lomligiga qaratish kerak. Shuning uchun ko'proq e'tiborni mana Robbin nas, Malikin nas, Ilohin nas deb Allohning ismlariga ko'p yolvorib, ya'ni ko'p ismlarni vasila qilib oxir-oqibat bitta narsadan panoh tilayapti shu shayton. Ya'ni bu e'tiqodga zararda chunki. Ammo yuqorida esa bitta ism bilan to'rtta narsadan panoh tilayapti. Chunki inson agar tun yomonliklari bilan zararlansa,
kechqurun uyni o'g'irib ketdi, o'ldirib ketdi, so'yib ketdi. Bu insonga nima deb yoziladi? Yaxshilikmi, yomonlikmi? Albatta, uni oxiratiga bu ajr deb yoziladi. Biroq sizga sehr qildi. Bu sizga nima deb yoziladi? Albatta, nomoy amalingizga yaxshilik, gunohlarga kafforat deb yoziladi. Biroq sizga hasad qildi. Bu sizga nima deb yoziladi? Albatta, nomoy amalingizga yaxshilik deb yoziladi. Demak, bu Falaq surasidagi badanga keladigan zararlar uncha muhim emas. Bo'lsa ham bu sizni foydangizga bo'ladi. Ammo Nas surasidagi agar e'tiqodga zarar tegsa, bu insonni foydasigami yoki ziyoniga yoziladimi? Shayton vasvasasi. Albatta, insonni har doim ziyoniga yoziladi. Shuning uchun bu ta'kidliroq, shuning uchun Allohning 3 ta sifati bilan, ismi bilan bundan panoh tilinyapti. Insonlar Qur'on sunnatni o'rganganda ana shu e'tiqodiy masalani ko'proq o'rganish kerak. Faqat bizga bu kitob tabobat kitobi bo'lib qolmasligi kerak. Bu jasad zararlansa ham ziyoningizga emas, foydangizga yoziladi. Lekin e'tiqod zararlansa bu insonni faqat ziyoniga yoziladi. Yana bu suradagi bir tartibda foydalardan biri. Falaq surasida oyatlarni bir-biriga bog'lanishini qaraylik. Qul a'udhu bi robbil falaq min sharri ma xalaq va min sharri va min sharri ghosiqin idza waqab va min sharri nafathati fil uqad va min sharri hasidin idza hasad. Oyatlarda uchalasida ham vav bilan bog'lanadi. Va min uchalasida ham vav bilan bog'lanyapti. Ammo An-Nas surasida qarang. Qul a'udhu bi robbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. 5 ta oyatni birortasi vav bilan bog'lanmagan. Nega? Bu kitob tasodifiy kitob emas. Har bir harf behudaga tushib qolmaydi, har bir harf behudaga yozilmaydi. Nega Falaq surasida oyatlar vav bilan bog'langan, An-Nas surasida esa vavsiz bog'lanyapti? Va degan harf yo'q. Chunki Nas surasidagi A'udhu bi robbin nas, malikin nas, ilahin nas degan 3 ta oyatdagi panoh tilanadigan zot kim o'zi? Hammasi, uchalasi ham bitta zot. Uchalasi ham bitta zot. Va panoh tilanadigan narsa ham nima? Allazi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas, bitta narsa. U nima? Shayton. Bu bitta narsa demak oyat. Shuning uchun ham vav harfini va deb keltirib yotishga hojat bo'lmadi. Inson gapirsa men, va men yana, va yana men deb gapirmaydi-ku. Ya'ni bir narsa, bir shaxs haqida gapirilsa, unga vav qo'shib gapirilmaydi. Men unayman, men bundayman deb harfi atf deyiladi. Arab tilida yana harfi atf zikr qilinmaydi. Chunki harfi atf zikr qilinishligi boshqa degan ma'noni berib qo'yadi. Shuning uchun An-Nas surasida bu Robbun nas boshqa ekan, Malikun nas boshqa ekan, Ilohun nas boshqa ekan degan xayol chiqmasin, shuning uchun vav kelmadi. Ana bu Qur'onni o'qiganda inson e'tibor qilish kerak shuning uchun. Malikun nas va Ilohun nas desa yoki va Robbun nas desa, go'yoki bu boshqa degan ma'no berib qo'yadi. Robbun nas boshqa ekan, Malikun nas boshqa ekan. Bu esa shirk bo'ladi. Ammo Falaq surasida esa bu tunni yomonligi boshqa narsa, tugunga dam uradiganni yomonligi boshqa narsa, hasadgo'yni yomonligi boshqa narsa. Shuning uchun ularda vav harfi bilan bog'landi oyatlar. Arablarning tillari o'zlarining tillarini o'zlari yaxshi tushunishganligi uchun ana shu uchun bu Qur'onni eshitsa iymon keltirib yuboradi. Bitta oyat eshitsa iymon keltirib yuboradi. Nega? Chunki bu darajada sinchkovlik bilan inson bir kitob yozolmaydi. Har bir harfiga e'tibor qilib, o'zini e'tiqodiga teskari yozib qo'ymasligi uchun bu darajada sinchkovlik bilan inson kitob yozolmaydi. Buning ustiga Rasulullohdek zot, umrida kitob o'qimagan, umrida kitob yozmagan zot hech qachon bu darajada sinchkovlik bilan daqiq kitob yozolmaydi. Makkaning mushriklari shuning uchun Qur'ondan birorta harfni mana bu yerda noqis ekan demagan. Bugunga kelib endi odamlar arab tilini tushunmagandan, arab tilini mohiyatini yo'qotgandan o'zicha Qur'ondan xato topmoqchi bo'lyapti. Ha, bulardan oldin arab tilini egasi bo'lgan mushriklar bu Qur'ondan xato topmagan. Aytgan gapi shu bo'lganki,
Ha, eshitdik, yaxshi ekan, agar xohlasak biz ham aytamiz degan. Tan olgan lekin. Eshitdik. Qodsamiyana degan. Ha, eshitdik. Launasha ulaqulna mizlahada. Agar xohlasak lekin biz ham aytolamiz, lekin aytolmagan. Allohlarda unda qani mana shunaqa Falaq bilan Nos surasidagi kichkinagina bir sura. Hech bir-biriga teskari chiqib qolmaydigan, bir-biriga muvofiq bo'lgan mana shunaqa bog'liqliklar bo'lgan bu surani keltiringlar. Yo'q, keltira olmadim. Mayli, ularga insof qilib bitta oyat keltiringlar. Yo'q, keltira olmadim. Bu Qur'onning ana shu mo'jizaligi. Endi Falaq surasida Falaq bilan boshlanib, hasad bilan tugaganini qarang. Qul a'udhu bi robbil falaq deb boshlanib, va min sharri hasidin idza hasad deb tugadi. Falaqni biz nima dedik? Tong dedik. Yorug'lik ya'ni. Insonni agar ichida hasadi borligini sezsa, his qilsa, bu hasadni davosi nimada? Hasadni davosi yorug'likda, ya'ni Qur'on va sunnatda. Inson Qur'on va sunnatni agar insof bilan o'qib o'rgansa, nafsda bor bu hasad ketadi. Shuning uchun ham yorug'lik, Alloh taolo bu yorug'likda ilm deydi. O'ziga nisbat berdi, yorug'likni Robbisi man dedi. Mana shu yorug'lik yomonliklarni ketkizganidek, Qur'on sunnat ziyosi ham yorug'ligi ham inson nafsidagi mana shunaqa yomonliklarni, yovuzliklarni ketkizadi. O'z navbatida hasadga yana bir narsa kiradi. Ko'z deyishligi. Ko'z hasaddan sodir bo'ladi. Bizda odamlar ko'z bo'lishligini go'yoki bir qobiliyat deb o'ylaydi, bir haligi fazilat deb o'ylaydi. Yo'qda ba'zilar faxrlanib ham yotadi, ko'zim bor deb. Bu ko'zi borlik insonning marazligini dalolat qiladi. Ichida hasad shu darajada tiqilib ketganki, ko'zidan chiqib ketyapti degan. Bu orzu qilinadigan narsa emas, ko'z bo'lishligi yoki havas qilinadigan narsa emas. Meni ko'zim bor deb faxrlanadigan narsa emas bu. O'ziga sig'masdan ko'zidan chiqyapti shuni, yovuzligi degani. Bu haq haqiqatda hasaddan kelib chiqadi. Shuning uchun Rasululloh hadisida duoda Hasan bilan Husaynni ruqyo o'qiganda Allohdan panoh tilayman sizlarga deb min sharri kulli hasidin va aynin deganlar. Ikkalasini qo'shib zikr qilganlar. Har bir hasad qiluvchi va ko'zi borning yomonligidan sizlarga panoh tilab dam uraman deganlar. Hasad bilan ko'z bir-biriga bog'langan, chunki hasad mana shu ko'zni paydo qiladi. Boshqa hadisda Rasululloh shuning uchun aytadilar: "Alamma yaqtulu ahadukum akhahu?" Nega birlaring birodarini o'ldiradi deganlar? Qanday qilib o'ldiradi? Har bir narsani bir birodarda ko'rib, ko'zini lo'q qilib qarab o'tiraveradi. Bir qaramaydi, ikki qaramaydi, uch qaramaydi, qarab o'tiraveradi. Shuni Rasululloh aytganlarki, nimaga o'ldirasan birodaringni degan. Ya'ni ichingda agar hasad paydo bo'lib qolsa, shundan senda ko'z paydo bo'lsa, shunga qarab o'tiraversang, shuni o'ldirasan degan. Nima desin desa, mashaalloh desin deganlar. Bu o'sha shaytonning hasadini yomonligini sindiradi. Qul qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.